Eng arzon Vodiy kanalimizda arzon narxda Leapmotor C16 avtomashinamiz keldi. 2 доп opsiyasi, mashinamiz tiniq va ideal holatda ekan, rangi oppoq, 2025 yil mashinamiz ko'rishlar mumkin. To'rtta balonlar заводской holatda, 360 слепой зона, бесключевой доступ lari, hamma funksiyalari bor, salonlar ham zo'r holatda ekan. 22 ming пробег da, обшивка lari zo'r holatda, оранжевый цвет da, toza qimmat накидка larni kiygizib qo'yishgan. Evokor ko'rlarni ham rangida bir xil, panorama lyuklari, mana капитанский сиденья lar, orqalarida monitorlargacha bor ekan. Nuqson jihati ham yo'q, orqalari ham zo'r holatda. Haqiqatda ideal ekan mashinamiz. Kuzovlarda ham qirilgan, silgan nuqson jihatini ham ko'rmadim. Краска lari ham top toza, motor ходовой larda ham umuman ishlari yo'q. 2025. Круговой тонировка ruxsatlarigacha bor ekan. Mashinamiz tayyor, hech qanaqa ayb nuqsonlar yo'q. O'zingiz ham ko'rib tekshirib, keyin notariusga pulini beraverasizlar. Narxi ham zo'r narx bo'ldi. Bu mashinamizni 27 300 dollarga bera olamiz. Ma'lumot uchun, mashina Namangan shahrida turibdi.